Respublikamiz hududida yong'inga qarshi kurashish va fuqarolarimizning is gazidan zaharlanishini oldini olish maqsadida profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Fuqarolarimizning is gazdan zaharlanishi, yong'inlarning oldini olish, qish mavsumini betalofat o'tkazish masalasi o'ta muhim va dolzarb. Andijon viloyatida iqtisodiy tarmoqlari, yirik savdo maskanlari, ijtimoiy soha obyektlari va aholi turar joy fondini qish davrida barqaror ishlashga tayyorlash borasida maxsus reja ishlab chiqilgan. Bu borada Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari, gaz ta'minoti va elektr tarmoqlari korxonalari hamda boshqa avariya qutqaruv xizmatlari vakillari hamkorligida davlat tasarrufidagi obyektlar, ta'lim va tibbiyot muassasalarini mukammal tarzda o'rganib chiqishyapti. Aholiga yong'in, is gazi va boshqa ko'ngilsiz holatlarni kelib chiqish sabablari, ularni oldini olish bo'yicha tavsiyalar berilmoqda. Favqulodda bunday holatlar yuzaga kelganda qanday harakatlanish bo'yicha targ'ibot tashviqot ishlari olib borilyapti. Nazorat tadbirlarida gaz uskunalari hamda ulardagi dudbaralarning holati, ularning to'g'ri o'rnatilganligi, sozligi tekshirib chiqilib, mavjud kamchiliklar joyida bartaraf etilmoqda. Savdo maskanlarining xavfsizlik holati, suv ta'minoti, evakuatsiya kirish chiqish eshiklari, birlamchi yong'in o'chirish moslamalarining holati, talabga javob berishi nazoratdan o'tkazilib, tegishli tizim vakillariga vazifalar yuklatildi.